Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, obunachilar, mehmonlar. Sizlarni o'zimni kanalimda ko'rib turganim juda ham xursandman. Bugun 24-sentyabr. Toshkent shahri Qo'yliq yangi Food City da Motorfest Uzbekistan avtofestivalida biz sizlar bilan birga ko'rishib turibmiz. Masalan, ekran orqasida men Motorfest'te, yani festivalda ben avtomobil qiziquvchilari o'rindig'idagi o'rningizga yaxshilab o'tirib olasizlar degan umiddaman. Hozir soyaroqqa o'tib oling. Xo'p, mana. Ana endi boshladik. Xo'p, do'stlar, sizlarga juda ham eksklyuzivni video chiqaraman, xudo xolisa video ko'rsatib boraman. Qo'ldan kelgancha xato kamchilik uchun oldindan uzr so'rab qolamiz. Hammasi eng zo'rlari va eng aqllilari bo'ladi. O'zingizlar bilasizlar. Xudo xolisa hammasi cho'tki. Biz qani unda davom etamiz. Sizlardan bitta iltimos. Bitta obuna va like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va pastda kommentariya bo'limidan kommentariya yozishni unutmanglar. Xudo xolisa juda ham eksklyuzivni video bo'ladi. Biz qani davom etamiz. Ketdik. Do'stlar, birinchi avtomobilimiz ko'rgazmadagi Mercedes-Benz W223 avtomobili premium class. Ko'rib o'tiramiz mana mashinamiz. Kapot karbon, bakalavr karbon, past spoiler karbon. Jamoadoshi Bakramov Ilya ikkinchi qatnashchimiz. Xudo xohlasa juda ham zo'r ko'rgazma, juda ham odam hayratlantiradigan avtomobillar kelgan. Hozir drift show boshlandi. Men sizlarga birin-ketin mana bu avtomobillarni ko'rsatib o'taman. Mana bu yerda esa Gelandewagen 7 Polni Carbon. Mishli mavlni qaraydi. Mana supportlari. Вообще yomon lekin. Mana 7 Карбон. Gelandewagen. Хоп, бу ёрда эркатоймиз. Motorfest автофестивалда энг эркатой машина бўлади. Toyota Supra Ўзбекистондан битта. Қоп-қора Toyota Supra. Мана, буни қанақа мошиналарга ҳамма билади ўзи. Мен таъсирлаб ўтишим шарт эмас. Mana Motorfestivalda Motorfest avtofestivalda Supra ham o'z o'rnini egallagan. Davom etamiz. Mana bu yerda esa off-roader, ya'ni yo'l tanlamas Range Rover Defender o'z o'rnini egallab turibdi. Mana TDI pickup ko'rib boramiz ekan. Mashinalar mana. Mana bu yerda Range Rover Autobiography. Juda ham dahshat. Mahluq. Vau, hammaga nasib qilsin. 285-45R22 Pirelli shinalarda. Vau. Ajoyibligini qaranglar, ajoyibligini salonni. Orqada pardasi bor, shtorkalar bor. Range Rover Autobiography mana. Juda zo'r, ha? Quyoshda uncha ko'rinmayapti. Old tomoni ko'rinyapti lekin. Mana bu ham pick-up. Juda ham bahaybat monster. Mana ko'ringlar. Devolro. Mana shunaqa bahaybatligiga qaranglarmi? Mana buni qaranglar, mana buni qaranglar. Hozir mana shu tomondan boshlab ketdim. Motorfest hamma yog'ini aylanib, xudo xolisa sizlarga video qilib ko'rsatib beraman. Hamma yer bu yoqda. Eng oxirgi adashmasam chiqqani GMC HF. Mana pickup Hammer. Drift boshlandi. Hozir driftga ham xudo xolisa sizlarga sekin-sekin ko'rsatib boramiz. Mana Hammer o'zi haqiqiysi. Qop-qora. Mana bu Jeep. Absolyutora. Mazda.
Wow. Ana GT'larda o'yinlar bor-ku, bilasizlar, mana shu o'yinlarda minadigan avtomobillar bo'ladi-ku, xuddi o'shadagi o'xshaydi. Buni hayotda ko'rsanglar juda ham mazza qilasizlar. To'g'risi, men ko'plarini ko'rmaganman, hayotda endi ko'rishim. Xudo xolasa, taassurotlarim juda ham zo'r. Hozir bir aylanib chiqdim. Bittadan chiqdim. Lekin respekt, Motorfest us juda ham zo'r. Bular hozir bo'lmasa biz davom etamiz va mashinani ko'rsatib boraman. Ketdik. Hoppa. Mana bu yerda W210 mana. Legendarni mana. Pasatirilgani ko'rdinglar. Pro Level 024 jamoasi tomonidan ishlangan W210 Mercedes Benz. Bu yerda o'zimiz Ravon Nexia 3 mashinamiz tuning qilingan varianti. Va sotiladigan bu. Xo'p. 2020-yil ekan, 18 ming yurgan ekan. Tak. Tez yurar ekan, konkurent inomarka Mercedes BMW. Mercedes BMW mana bemalol gonka qisqasi bo'lar ekan. Mexanik ekan mana. Benzin propani bor ekan. Qaranglar. Mana shunaqa ma'lumot bersa zo'r bo'lardi. Chotki. Har bitta mashinaga shunaqa ma'lumot berilsa, juda ham idealni bo'lardi. Mana bu yerda Gentra, o'zimizning Gentra, Avestani ko'ringlar qanaqa. Chotki qilingan. Xo'p. Davom etamiz. Bu yerda Cobalt avtozvuk bo'yicha musobaqaga qatnashar adashmasam, kolonkalar, usilitellar ko'rinishdan bilsangiz bo'ladi. Mana motor holatlari usilit qilingan polnischu ko'rsanglar bo'ladi. Faqat hozir bitta yomon tomoni kirish mumkin emas. Mana lenta qo'yilgan. Lenta qo'yilgan ko'rib turibsizlar. Mana shu lentadan o'tish mumkin emas. O'shaning uchun kirish iloji yo'q. Mana buni endi bunga gap so'z yo'q. W140. Wow! One love degan mash bo'ladi, ha? Mercedes Benz W140 Mercedes. Mana. Hozir hajamlarimizni qarab bilamiz. Qop-qora. Pnevma podveska qo'yilgan. O'zingiz ko'rib turibsiz-da, pasaytirilgan va balonlari, shinalari Yaponiya dizaynida qiyalashtirilgan. Mana. Ko'rdinglarmi? Juda ham zo'r-a. Bu yerda BMW unga 34 bo'lish kerak adashmasam, modeli bilganlar adashsam yozib yuboringlar kommentariyaga. Mana bu yerda bu ham bitta legenda. Mana. Juda zo'r-a. Qop-qora. Mana sizga bitta zo'rini ko'rsataman. Mana. Agashka Motorsport. Toyota. Cabriolet, Toyota. Mana bu faralari kirib chiqadi. Balonni qaranglar mana. Juda ham boshqacha ekan-a. Mana salon ko'rinishi. Cabriolet. Mana yopilsa kerak, shtorkasi bo'lsa kerak buni menimcha. Shtorkasi buni yopiladi, tepasi. Mana orqalari. To'g'risini aytaman. Bu yerdagi avtomobillarning hammasi bilan to'liq ma'lumotim yo'q. Tan olish kerak. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Bu yerda Cherry avtomobillar ko'rgazmasi mavjud va joy olgan. Mana. Bu narsaga qiziq emas, bilaman. Biz yo'lga o'tamiz. Eshikdan kirib kelishimiz bilan Food City'ni mana bu avtomobillar ko'zimizni e'tiborimizni tortadi. BMW avtomobillari bir qator M Competition, M Paket, 240 X-Drive, 240 X-Drive. Xo'p, bitta yon tomonini, orqa tomonini ko'rsatib o'taman mana. Orqasi M5, M3, M3 Universal, M4, M5 Competition, X3, BMW X3, M Competition. Hammasi pashti M Competition-da mavjud olgan.
BMW'ni fanatlari bor, BMW'ni. Bitta like bosib qo'yinglar mana. Вообще zo'r ha. Juda ham zo'r. M competition. M5. Mashhur. Asko degani bor, bilasizmi? Eng tez. Moskvada Asko degan M5 bor. Qo'lni gonka qilib yuradi. Eng tez. M4. M4 mana. Вообще zo'r ha. Abbesdan qaraylik, karbon, original karbon. Abbes mana bu spoiler hammasi mavjud avtomobillar CSL M4 CSL M4 CSL M3 competition mana bu matvi shu zo'ra rangini qaraylar iloji yo'qda mana shu lentadan agar ruxsat berganda shuni salonni olib berardim sizlarga mana bu M3 CS bu Narda Grey rangi kapotlarida karbon salonlari xolos shunaqa gaplar spoilerlar abveslar juda zo'r juda zo'r respekt prosta respekt Motorfestga men bunaqa bo'lishini kutmagan edim to'g'risi xo'p odamlar ko'p hamma kelib ketishyotibdi Subaru vıxlıplı sistemini qarayın mana buni. Vıxlıp maşını ko'rganmisizlar vıxlıp. Mana. Juda zo'r ha? 024 Customs tomonidan ishlab chiqarilgan va dizayn tuning qilingan avtomobil. Mana bu yerda esa o'zimizning toychog'imiz, o'zimizning erkak toyimiz 223 222 Formatic Kuyoshda qorong'i bo'lib qoldi mana bu Maybach emas Brabus GLE Brabus GLE AMG qorong'i bo'lib qoldi diskani qaranglar diskani nechchi bu diski kommentariyga bitta yozib qo'yamiz va men sizlarga aytib o'taman diskasi 20 tur Vau! Wow. 24 diski vabshe ko'rmaganman. Birinchi marta ko'rishim. Qora qoldi. Ko'rinmayaptimcha. Lucid elektromobil. Adashmasam. Lucid auto. Gentra o'zimiz legendarni. Mana. Nimaga bunga? Yaqinroqdan ko'rsatish iloji yo'q. Apatay. Juda zo'r, mashinalarni qaranglar. Atmosfera juda cho'tki, maza. Kim kelgan bo'lsa maza qilgan, lekin keyingi safar kelishni maslahat beraman. Kimga kelmagan bo'lsa, keyingi safar kelishni maslahat beraman. Malibu 2 bu yoqda tuning qilingan, oq spoilerlar, faralar o'zgartirilgan. Vıxlıplı sisteması boşa qoyulgan spoilerları juda zo'r. Mana bu 222. Ana. Like bosib qo'yamiz xudo xolisa. Xo'p, bu yerda Nexia 3. Mana. Tuning varianti Vertex'dan diskalari cho'tki. Mana narsani bilasizmi, nima bu? Wow. Prosta sursa kerak bu bular. Çotki. Aka bu siznikimi? Mana bu narsa nima bu? Tur anaqa? Ha? 0-lik ustida. Pavuklar ham bor ekan. Usli tiqilganmi polni bu? Stage 2. Epika tormoz ha? Polni prividmi? Ha? 4 ta bo'lmoq. Shunaqa? Oo, вообще. Jinni qilgan ekansan lekin, borki addishi. Xo'p, necha kunda chiqadi 100 ga? Bos ko'rganmiz? 10-11 nima chiqadi? 11 sekundda chiqadi, ha? 11 chiqsa, bir 11 ni, sal uncha ko'p razis emas. Ha, ha. Sal tezroq yurar. O, sal tezroq yurar ekan. Xo'p, qancha rasxod ketgan mashinaga? Bilmayman. 5 yilmi, 4 yil yig'dim bu mashinani. 5 yil yiqqansiz mashinani. Vallohi, namozim, qora
Vahşi zor. Mama çizdi karbon mu? Yok yok, argen hamas, aquaprint. Aquaprint ha bu? Bak öyle aquaprint bu gen, rulları. Alakoda bitti. Mavzu, cüda zor. Salonları, içkere. Vahşi zor. Kursiye buladı mı? Xo'p, mana salonlari. Abshivka holati bardovi bo'lgan ekan. Bose audio sistema qo'yilgan. Vau! Wow. Prosta kosmos. Avtomat korobka ekan. Polni privit qilingan ekan Nexi 3. A, to'g'rimiz, ha? O'zi lekin oldi передni privit, ha? Oldi shildi, to'g'rimiz. Ha, orqa to'g'rimiz, anaqa bilan baraban emas, diski shildi. Ha, diski ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, epikanik. Vabshe zo'r. Garaj 303. Mana. Qarang, Pauk vazifasi nima? Vazifa nima qilib beradi Pauk mashinaga masalan qo'ysa? Vazifasi nima? Odam bilan tushuntirib beraman-da, buningizga narsani filtr qilib og'ziga mas taq qo'ysa, yugursiz, qanaq qo'ysiz? Ha. Yurib ketadi, to'g'rimi? Ha. A bu shu narsani olib tashlaydi. Nafas ovolishi nulovkadan kiradi bemalol. Ha, tramvay bo'ladi, ha? It chiqarib yuborish tovuq bemalol bo'lmaydi, katalizator yo'q, bonkasi yo'q, aylanib primoy chiqib ketadi. Ha. Skorsi olish yaxshi bo'ladi. Mashina chaqirib bo'ladi. Ha. Sursa bo'ladi. Skorsi o'ylanmaydi yaxshi. Mashinaga zarar yo'q-a motorga hech qanaqa? Bo'ladi zarar. Foydasi bo'lsa bordir. Zarar yo'q. Bo'ldi. Aka, turib bo'ladi mashina. Savob bo'ling. Ishingizga omad, charchamang. Xo'p, davom etamiz. Jiguli 011 bu yerda va Gentra'ni Karizki variantidan qisqacha ma'lumot oldim. Endi mashina haqida. Mana Gentra motorlari nima qilingan, nima qo'yilgan bilmayman, lekin to'g'risi ko'rsatib o'tib ketaman faqat. Mana. Ana kosmos chizilgan. Chotka. Вообще джинналиген. А, это джентран хокошит. Сервис. О, бош нанды мана зорлар. Мамына гарайла. Вау, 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 вау. Хонда. Addushi mehr berilgan mashina shu bo'ladi. Addushi. Mana. Ko'ringlar qanaqa? Suratda bu borki, surat. CRX. Bitta like bosib qo'yamiz mehnatimizga, xudo xolasa. Do'stlar. Xo'p, sirasmani ko'rsatib ketaman. Zikr bor bu yoqda. Zikr 001 mi? Yoki 007 mi? Hozir orqasini ko'rib modelni aytaman. 001 ekan. Zikr 001. Ketdi bu yoqda, mana bu yerda. Subaru adashmasam. Nega boshqa modelmi? Voo! Mana qarang. Motoristga jo'natib qo'yamiz videoni, motoristga. Nima bu ahvol? Nima qilishgan buni? Nima qilishgan buni? Ey, uyat bormi, uyat? Shunaqa ham mashinani tuning qiladimi? Kapot yotishini qarang, kapot. Mashina o'zi bu yoqda turibdi, kapot uchib ketgan. Chindinglami nima bu? Hali proyekt bitmagan. Mana следить за проект, проектом тут. Proyekt ko'rishchi mana shu QR kodni skanerlab qarasizda ko'rsalar bo'ladi. Motorlarni qaranglar. Juda zo'r Toyota model ekan. Mana o'rab qo'yishibdi. Mashina. Olmasi. Xo'p, sizlarga davom etamiz ko'rsatishga. Ketdi. Prema 08. Mana Samarani qaranglar. Buni Samarqandda ham ko'rgan edik. Samarqandda ham juda ajoyib bor edi. Mana. Ma'lum lekin juda mashhur bo'ldi, lekin oxirgi paytda Lacetti 1.8 bo'lish kerak. Yoki 1.6 mi? Mana rang qanaqa? Rangi vabshe zo'rmi? Menga shunaqa yoqdi rang, lekin shunaqangi yoqdi.
Supertargetçi kök bugün. Patsvet kılınca hemen arası. Bakı boy. Bu kullas respekt. Mahmut leken legende. Mahmut da bitti legende durdu leken. Kopkara lop. Polnü stil lop. Hiç kim görünmedi içeride. Pneuma patvesiye koyulgen. Başka hiç deme kereyemez bunu gördüğün ama. Hiç deme kereyemez. Stok kodatı durdu maşına. Hatta ki diske mi koyulmadı. Gördürsün ama. Вообще zor ha. Numen nesa qolyapti lekin ana. 700 gram tur GGC. GGC. Respekt. Bitta like bosmayam shu uchun ham. Mana vasitdan orqa tomoni. Mana. Zo'rmi? Vau, optra faralar orqada. Iskala. Chotki. Vaqtib sistemani o'zgartirar, ya. Pneuma 08. Mana pneuma. Rastene gördüğünüz mü kanaka? Rastene vapşi yok. Maşını yatıp gelmiş orkası. Valla. Cüde zor. Kettik. Hop, yada bitti zor proyekti kursdan mesela. Audi. Ana Audi. Valla. S-Line, Audi. Audi ile. Ko'rgazmasi. Va bu yerda tam proyekt ko'rasiz. Eski tushdimi? Proyekt Tuning House tomonidan interior dizayni qilingan va Gaz Metro Medpro servis tomonidan bo'yalgan Aivosh Toshkentda sobiq avtomobili. Mana Mercedes-Benz. Maşını kurgan edin, bor ki boya ödetken paytını. Tuning House'da boya şudu, maşının istorisi kurgan edin. Cüda zor, cüda zor, cüda cüda zor. Bana. Salonlu, karayla salonlu. Cüda zor ha? Orkas. Космос мы? Космос мы? Оркас. GLA 45 AMG. Акрапович выхлопная система. Кабеш. Итак, поехали. Eğer bir ağa götü gittik, hop, arkaya kaytamız. Mamunaka 3D, 3D mi nümadiydi? Mamunaka maşinelerine hop gelin gelirken, karayla. Valla 3 yaş çıktı. Mamunaka matatikili var. Gördüğü lan. Ketti, devam etmemiz. Dostlar, bitti like.